O'rtoqlar, assalomu alaykum. Tanigan, tanimagan barchaga. Bugun men bu yerda Smart Life soatlar sotadigan, ya'ni smart soatlar sotadigan joydan bir smart soat uchrab qoldi. Ochig'i, to'g'risi bir narsaga hayron qolganim, hozir pogoda nima aytib beryapti. Tashqarida 1 gradus sovuq va ertaga yomg'ir yog'ishi nima aytib beryapti shu darajada. Budilnik bor ekan. Yurgan qadamingizni sanaydi ekan, sanash funksiyalari bor ekan, telefon bilan oson ulanar ekan. Shu bitta narsasini qidiryapman, NFC chipini. Agar NFC chipi ham bo'lsa, shu sohatlar bilan to'lovlarni amalga oshirib olsa bo'ladi. Internetda o'qidim, NFC chipi ham bor deyapti. Nastroyka qilib olsam bo'ldi, xudo xolasa. Sizlarga ham tavsiya qilaman, yigitlar juda ham chiroyli skidkalari bilan, narxlari bilan, imkoniyatlari bilan qilib berishdi. Besprovodnoy mablag'anga maxsus narsasiga soatni qo'yamiz ekan yechib, primishoga koja, ichi plastik, yumshoq plastik bo'lganda ham qaraganingizda soat yonadi, elektrik 59% bor, 29 soat ketadi deb turibdi. Endi cho'milsa ham, hopitsa ham 50 metr chuqurlikka tashlab olsa ham bo'laveradi deyishdi. Endi puliga yarasha qimmat soat ekan, original ishonib olyapman. Qayerdan oldingiz aka? Smart Life'dan oldim aka. Ha, Smart Life'danmi? Soat nechida? Soat 20:48, 10:09 kechasi soat. Tashqari tim qorong'u. Gapni ochig'i, в общем, planda yo narsa bo'ldi-yu, yonida mana turibdi. Mana bunaqasi ham 600 ming, 650 mingga bor ekani. Nu, bo'lsa bo'lsin, original bo'lsin deb mana bunaqangi chiroylisini. Hali bundan Farg'onada sotganimiz yo'q deyshtdi. Sinovliki bo'ldi. Keldi, xudo xolasa, birinchi sinovimiz. Kimsan, Zabzor, YouTube yulduzi, 280 ming obunachi bilan endi. Shunga yarasha soat taqsirlaydi ekan. Yaxshi kunlarga buyursin. Ilohim, rahmat, sog' bo'linglar. Mana ham ko'rib qo'yinglar, podpishilarim chetdaman. Hammaga xayrli kun, Smart Life'dan bu narsa zarur bo'lsa, xizmatdamiz ekanlar.